Asolar keyingi sezon mijozlari hozirgi kunda sifatli va hamyonbop bo'lgan shkaf va kravatlarimizni birin-ketin narxlari bilan obzor qilib beramiz. Qani ketdik. Bu shkafimizni Yulduz deb nomlanadi. Razmeri 1.85 ga, balandligi 2.35 cm, fasadi 100% MDF dan davotchi mexanizmlarda qattiq yopsanglar ham o'zi sekin yopiladi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, Toshkent shahar, Toshkent atrofiga dastavkasi ichida 4 million 600 ming so'm. Hop, navbatdagi shkafimizni ko'rishingiz mumkin. Razmeri 1.85 ga 2.20 cm, chuqurligi 55 cm, Toshkent shahar, Toshkent atrofiga dastavkasi ichida narxi 3 million 700 ming so'm. Navbatdagi shkafimizni Orzu deb nomlanadi. Razmeri 1.56 ga 2.40 cm, chuqurligi 60 cm, dastavka ustanovkasi bilan 3 million 500 ming so'm. Navbatdagi kravatimizni Zo'r 2 deb nomlanadi. 2.10 ga 1.70, yerdan balandligi 1 metr, dastavka ustanovkasi bilan 3,5 million so'm. Navbatdagi kravatimizni Osiyo deb nomlanadi. Razmeri 2.5 ga 1.35 cm, yerdan balandligi 1.15 cm, dastavka ustanovkasi bilan 3 million 500 ming so'm. Navbatdagi kravatimizni Kristal deb nomlanadi. Razmeri 2.10 ga 1 metr, dastavka ustanovkasi bilan 2 million 200 ming so'm.